Faqat sekinroq, kuyov. Sekinroq. Dadajon, hozir siz bilan relaks massaj qilamiz. Tayyormisiz? Kuyov, bu oyoq gapirmay turibdi-ku. Qalay, qaynota, oyoqlaringiz ozgina bo'lsa ham bo'shashdimi? Bo'shashishku mayli, ishlamay turibdi bu. Ibi. Keling, yana bitta zo'ri bor, o'shani qilamiz. Yo'q, kerak emas, qo'ylar kerak emas. Qo'y kerak emas. Qo'y. Kuyov, bu ketdi-ku bu. Qalay, qaynota? Ketdi bu. Yengilmi? Ha. Oxirgisi bor, последний. Kulminatsion nuqta. Rahmat, rahmat. Yo'q. Yo'q, uni ko'rsatmasam bu. Uni ko'rsat. Yo'q, kerak emas. Iltimos, kerak emas. Qaynota, zo'r bo'ladi, ishoning. Zo'r bo'ladi. Iltimos. Qo'y, qani? Yo'q. Ha, bo'yin pachmini ketdi. Kuyov bo'lsa shunday bo'lsin. Qaynotani massajcha qilib o'tiribdi. O, qaynotam hamsoyasi, kelin qani, o'zi sizni kutib o'tirgandiman. Belchilaringizni bir relaks massajlar qilib bering, keling. Как раз da 40 yildan men massaj olmagandim. Belim mana sherisida tuzib bor. Bitta massaj qiling. Yo'qda. Ey, qo'lingiz dard ko'rmas. Buni faqat teshig'i sal nito'roq ekan, a? Amsiyani kuyovi. A, ko'zi egri qilding-ku. Oh. Qarang, keling, oxirgisi. Yo'q. Oxirgisi. Ha, Qani? kerak emas. Amsiya. Nimaga aytmadingiz? Aytdim, eshitmadingiz-ku. Balandroq aytish kerakdi. Oshlarimiz yomon ayolini.